Asya hükümeti kıpırdatamız bu bir fikri gelişke migrantlar kirayını kiraya masmadı. Sababı iş birimçiler aytadı ki bizge migrant kiray. Bizim hıksatımızı boylanışı için kuruluşlarımız, dilik yani bu cüdeyen köp, agrar soha cüdeyen köp sohalarda migrantlar bir ordamız ilacısı yok. Boylanış diladı. Lekin bir taraftan migrant mehnat kiray, şunu tuttu bunu hükümet. İkinci taraftan ne kadar o şu mehnatı migrantla özgü nispeten negatif fikirler var. İlacı bu arada ularına kandidir. Her türlü yollar bulan, hujjat olishda va boshqa holatlarda ularni huquqlarini cheklash yoki bir ularga qo'shimcha talablar qo'yishga bo'lgan intilishlarni sezib turadi. Qonunchilikda ham, boshqada ham. Shuning uchun shunaqa joylari bor. Aytamizki, bir fikri kelib, hal qilinglar, migrantlar kerakmi sizlarga, kerak emasmi degan fikr kelsa, shunga qarab bir qonunchilik o'zgarishi, siyosat o'zgarishi yaxshi bo'ladi deymiz, lekin afsuski Rossiya siyosiy hayotida migrantlar lobbisi bo'lmaganligi uchun, ya'ni hech qaysi deputat, hech qaysi siyosatchi migrant huquqlarini himoya qilib, qanaqadir reytingga bir olmaganligi uchun, shunaqangi davlat tomonidan bir siyosat siyosatchilar tomonidan migrantlar huquqlari bir aktiv himoya qilinmaydi. Muammolar ko'pligi ko'p bo'lsa ham. Shunaqa, lekin bir narsa e'tibor berish kerak, ish beruvchilar tushunib turibdi, ish beruvchilar migrantlar tarafida, ish beruvchilar migrantlarni yaxshi ishlab turganligini, ularni foydasini sezib turibdi. Va ko'p hollarda aynan ish beruvchilar shu migrantlarning himoyachilari sifatida chiqib kelishyapti maydonga. Muvaffaqiyat haqida mana hozir oxir chiqib kelayotganlar yangi anaqalik haqida gapirdingiz. Demak, keling bir agar sizda misollar bo'lsa, sizning tajribangizda, umuman sizning ish amaliyotingizda, faoliyatingizda qisman qaraydigan bo'lsak, siz ham qaysi bir jihatdan muhojirsiz va qaysi bir jihatdan qandaydir muvaffaqiyatga erishgansiz. Nisbatan hozir og'ir ishda ishlayotgan muhojirlarga nisbatan siz nisbatan yaxshiroq, ya'ni sharoitda ishlaysiz. Umuman sizga o'xshagan, umuman qiyinchilikdan keyinchalik o'zini muvaffaqiyatini topgan, bir muvaffaqiyatga erishgan muhojirlarimiz bormi hozir Rossiyada? Ko'p shunaqalarni bir topsak bo'ladi, shunaqalarni misol. Albatta. Albatta, u juda ham endi odam ko'p bo'lganligi ichida har xil bo'ladi. Biz iloji boricha o'zimizning kanalimizda ham boshqa axborot vositalaridan ko'ryapsizlar. Shunaqa muvaffaqiyatga erishgan migrantlarni, muhojirlarni ko'rsatib chiqib, ular bilan intervyular tashkil qilishga harakat qilinyapti. Juda ham yaxshi natijalarga erishgan, o'z sohasi bo'yicha ko'p Rossiya jamiyatiga ham foydasi kelgan odamlar bor. Ularni ko'plab ochish mumkin. Ko'pchilik ko'rib ham kelyapti. Oddiy o'zini dilik o'sha yurtdoshimiz Alisher Usmonov ham ko'p misol keltiriladi. Rossiya kelib muhojir bo'lib kelib, mana shuncha davlatga erishilgan. Endi balkim odamni nima deydi, misollar uncha o'xshamasdir, lekin bunga o'xshagan holatlar ko'p. Mana hozir ko'pincha biz O'zbekistondan kelganlar, deylik, hozir Rossiyada o'zbek oshxonasi degan narsa mana shunda egallandi. Ya'ni o'zbek oshxonasi, o'zbekni o'zbekcha kuxna deydi. O'zbek oshxonasi bo'yicha restoranlar, choyxonalar juda ham ko'payib ketgan. Ya'ni mahalliy aholi ham tushunganki, bu alohida bir segment, alohida bir oshxonaning turi va bunga bo'lgan talab juda ham ko'p, juda ham katta. Doim kelsangiz shu o'zbek kafelarida, choyxonalarida odamlar yetarli. Va buni ochganlar asosan o'zimiz yurtdoshlarimiz, yo ilgari kelib qolgan yoki hozir shu yurganlar, juda ham ko'p yurtdoshlarimiz shuna kafe, choyxona ochganlari va juda ham yaxshi muvaffaqiyatlarga erishganlari bor. Ishlarimizda juda ham ko'p tibbiyot sohasi vakillari bor, yaxshi vrachlar bor. Ayniqsa mana yurak sohasi bo'yicha, yana boshqa sohalar bo'yicha Rossiyada ko'zga ko'ringan shunaqa muassasalarda ishlab turgan yaxshi mutaxassislar bor. Shunalar hamma ko'p keltirish mumkin, tadbirkorlarimiz bor. Mana o'sha egari ham chiqqan edi ko'plab tadbirkorlarimiz. Yuristlar bor, orqa paytlarda mana yuristlarni ko'ryapmiz bir qanchasini. Umuman olganda muhojirlar turlari ko'p. Hattoki biz bilamiz, shu yerga kelib, shu yerda ishlab chiqarish qilib turganlarimiz bor. Biz oldimizga ham ko'p shu yerda bir tadbirkorlik bilan shug'ullanish, u hujjatlarni shu bo'yicha rasmiylashtirishga yordam so'rab kelib qolishadi, maslahat so'rab. Yosh yigitlar O'zbekistondan kelib, bu yerda shu kichikroq bo'lsa ham yoki o'rtacha bo'lsa ham ishlab chiqarishlar tashkil qilib, o'zini shu mahsulotini Rossiya bozoriga bemalol sotib turganlarni ko'ryapmiz. Ya'ni bor. Endi bitta narsa borki, masalan, solishtirsak, Tojikiston yoki Qirg'iziston fuqarolaridan bizning ozgina farqimiz O'zbekiston bilan. Biz O'zbekiston fuqarolari doimiy hayolimizda biz ertaga yoki bir yildan ketamiz uyga degan bir shunaqa tushunchamiz bor. Ya'ni rus tilida chimadanday nastroyeniye deydi. Ya'ni bu yerda bir tomir ortib, doimiy ishlab, doim bir jiddiy bir investitsiya qilib, bir katta bir tashkilotlarni tashkil qilishga bo'lgan harakat sustroq. Sababi
uyga borib O'zbekistonda qilamiz, O'zbekistonda ketamiz, yaqinda ketamiz deb shunaqangi harakatimiz bor. Bu narsa aynan shu narsa meni fikrimcha shunaqangi salbiy ta'sir qilyapti bizlarni iqtisodiy jihatdan, moliyaviy jihatdan bir aktivligiga. Agar Qirg'izistonlik, Tojikistonlik nimalar migrantlarni ko'radigan bo'lsak, ular ko'pchiligi shu yerda Rossiya fuqaroligini olib, shu yerda bir qolib ketish maqsadida bu yerda shunaqangi ko'plab har xil korxonalar tashkil qilganligini, bu yerda ko'plab bizneslar bilan shug'ullanganini ko'ramiz. Ya'ni bir tomondan endi sekin-asta oxirgi paytlarda O'zbekistonliklar ham shunaqangi o'tyapti-ku, lekin shu tomoni bor. Shu tomoni bor. Bundan tashqari o'zi umuman aslida bu mehnat muhojirlarini ozgina moliyaviy savodxonlikka investitsiya qilish bir yo'llari, usullariga o'rgatishga bo'lgan ehtiyoj ham bor. Sababi ko'pchiligimiz pullarni yig'ib-yig'ib uyga borib, mana o'zimizda qolar gap yo'q. Faqat to'y qilib, faqat uy solib, faqat yoki bir avtomashina sotib olib, yana pul tugab qaytib kelganlarni ko'ryapmiz. Yillar davomida borib kelib yurishibdi. Ana shu pullarni qana qilib shu bu yoki Rossiyada yoki O'zbekistonda bir foydali investitsiyalarga jalb qilib, sarflab, moliya kiritib, sarmoya kiritib, ko'proq foyda olish, shunga tadbirkorlik bilan shug'ullanishni o'rgatishga bo'lgan ehtiyoj bo'lishi kerak. Ayniqsa meni fikrimcha bu bo'yicha bir qanaqadir davlat dastur bo'lsa ham bo'lardi, sababi mana muhojirlardan boryap turgan pullar tushumi kam emas. Yiliga 4 milliard dollar deydi, 8 milliard dollar deydi. Katta miqdorda pul valyuta kirib kelyapti va bu pullarni faqatgina maishiy harajatlarga emas, ya'ni bozordan bir narsa sotib olishga emas, ya'ni shularda bir O'zbekistonda shunaqangi bir tadbirkorlik subyektlarini tashkil qilish, rivojlantirish sarflansa, shunga o'rgatilsa meni fikrimcha yaxshi bo'lardi va davlatga ham, fuqarolarimizga ham, ishchi o'rinlar yaratilishiga ham yaxshi bo'lardi. Savolga qaytadigan bo'lsak, muvaffaqiyatga erishganlar ko'p, juda ham ko'p. Mana o'sha Wildwood degan, balki ko'rgandirsiz, Wildwood degan bir shu yerda bir korxona bor. Avtomashinalar servis bilan shug'ullanadigan, sertifikat qilib olingan. Mana shularning boshlig'i ularni o'sha tun fotolar ikkisi er-xotin ularni tez chiqib turishadi. Juda ham ko'p shunaqangi o'xshagan yurtdoshlarimiz bor, muvaffaqiyatga erishgan. Hozirgi kunda biz bilganlarimiz mana yaxshi programmistlar bor, IT-chilar Rossiyani katta-katta IT kompaniyalarda ishlashyapti, yaxshi ish haqini olishyapti. Shu odamlar ham bor. Umuman sizga maosh, ish sharoiti muammolari bo'yicha murojaat qilishganda ularga qanaqa bir yordam bergansiz? Endi bizga ko'proq ish haqini olmaslik masalasi bo'yicha murojaat qilishadi. Sababi ko'pchilik ish beruvchilar o'sha mehnat shartnomasini tuzishni, ya'ni mehnat munosabatlarini bir qandaydir rasmiylashtirib xohlashmaydi. Sababi ko'pchilikda ma'lum sababi shu soliqdan qochish, soliq to'lamaslik, biron bir javobgarlikdan qochish bo'ladi. Endi biz mana shu yerda ham shuda masalan, o'zi ish topish oson emas. O'ziga ko'ngli to'g'ri keladigan sharoitda qoniqtiradigan ish topish oson emas. Endi o'sha yerga borgandan keyin ish to'g'ri keldi, shaqir mos yaxshi bo'ldi, muomala yaxshi hamma bo'lganda mana shu aynan shartnoma tuzmaganligi uchun u yerdan ketib qolish holatlari kam. Mayli aldamasa kerak deb turib bizga ishlab ketishadi. Shuni oqibatida ko'pincha shunaqa muammolar kelib chiqadi. Endi agar hech qanaqa shartnoma bo'lmasa qiyin albatta undirish. Biz aytamizki, maslahat bergan insonlarga iloji boricha shartnoma bo'lmagan taqdirda ham shu ishlab turganingizni tasdiqlovchi har qanday bir dalillarni yig'ib yuringlar. Qayergadir shu ko'chadan kirib chiqish bir propusklar bo'ladi, har xil hujjatlar bo'ladi shunaqangi. Qorovulni oldida shunaqangi fuqaro ishga kelib ketganligini tasdiqlovchi vedmistlari bo'ladi. Shunga o'xshagan har xil har qanday hujjat, qog'oz yoki rasm borki, shu aynan shu tashkilotda ishlab turganini tasdiqlovchi shularni yig'ib yuboringlar deymiz. Ertaga shunaqangi muammo bo'lgan paytda yurist sifatida yordam berishga harakat qilinadi deb aytiladi. Bizda murojaat qilgan paytda birinchi navbatda ikkita ariza qilamiz. Birinchisi Rossiya Tergov qo'mitasiga, ikkinchisi Rossiya Ichki ishlar vazirligiga. Sababi o'sha shartnoma qilinmadimi, demak, migratsiya qonunchiligi buzilgan. Bunga migratsiya organlari tomonidan jiddiy bir chora ko'rishga haqqi bor. Ya'ni 1 million rublgacha ish beruvchiga har bitta shunaqa rasmiylashtirilmagan ish xorijiy ishchi uchun 1 million rublgacha jarima undirishi mumkin. Bundan tashqari Tergov qo'mitasi 2 oydan ortiq shunaqa ish haqini bermaganlarda bu jinoyat kodeksida shunaqa modda bor, shunga ham chora ko'rish mumkin. Afsuski, hozirgi paytgacha Rossiya Tergov qo'mitasi juda ham sust ravishda bizni arizalarimizga e'tibor beryapti. Mana oxirgi 3 yil ichida nechta ariza yozgan bo'lsak, faqat 2 ta holatda shaxsan meni shunaqangi tergovchi chaqirib, o'sha hamyurtimiz bilan birgalashib tergovga borganimiz holatlari bo'ldi. Qolganlarda hatto javob ham olmaganmiz. Shuning uchun yaqinda mana
Bu masalarına biz yakında Uzbekistan Senatı'nın reisi Tanzila Norboyeva Moskva'ya geldiler. Şunlar bilen uçuşu demek ki masalarına. Yani Rusya Yol Komitesi rahbariyetine iltimos kılınsa ki şuna hangi muhacirlerden kelyap turgan iş hakkını öndürüş boyunca sorular arzalarına ciddi itibar verilip kanuni çare görülse degen narsani ko'tardik. Undan tashqari shu ikkinchi ariza ishlar vazirligiga tayyorlab qo'yiladi va albatta biz yurist sifatida shu arizalarni topshirishdan oldin tegishli organlarga ish beruvchi bilan kelishishga harakat qilamiz. Telefon qilib, mana biz o'zimizni tanishtirib yurist sifatida ba'zan aytib o'tganimdek shunaqangi elchixonani yurist sifatida tanishtirib, shunaqangi holat bo'libdi fuqaromizga nisbatan, mana arizalar tayyorlab qo'yilgan. Agar hozir shunaqa tergov deylik, shunaqangi tekshiruv bo'ladigan bo'lsa, katta miqdorda jarima solishlar mumkin. Kahkahanaga. Ondan ko'ra tinch yo'l bilan kelishib shu odamni ish haqini beringlar degan taklif qilamiz. Kim agar shunga rozi bo'lsa, o'tkazib beradi pullarni. Agar kim rozi bo'lmasa, shundan keyin yana tegishli organlarga murojaat qilishga majbur bo'linadi. Tergov qo'mitasiga arz topshiramiz, ichki ishlar idoralariga topshiramiz. Endi agar ular shunaqangi chora ko'rsa, undan keyin bir narsa amalga oshiriladi. Sudga bergan holatlarimiz ham bo'ladi. Sudda yutib chiqsa bo'ladi u narsalarda, lekin sud bergani bilan agar tashkilotda balansida rasmiy bir shunaqangi mulki bo'lmasa, uni undirish qiyin bo'ladi. Lekin asosan bir aytamiz, aytishim mumkin, 90% ishlar agar muvaffaqiyatli hal bo'lgan bo'lsa, shu tergov qo'mitasigacha, ishlar vazirligigacha ariza yozmasdan telefon qilib kelishuv muzokara asosida amalga oshiriladi. Eng yurist ham eng asosiy quroli shu, ya'ni bir tomondan ish beruvchini qo'rqitib, shunaqangi sanksiyalar bo'lishidan qo'rqitib shuni kelishuv qilishga, pulni o'tkazib berishga majburlanadi shuning uchun. Yana bir o'rinli bir savol tug'iladi. Ya'ni bevosita hozir yaqinda keladigan muhojirlarga yoki mavjud hozirdagi mavjud migrantlarga aldanib qolmasliklari uchun qanaqa maslahat berardingiz? Endi xonalarga birinchi navbatda fuqaro qayerga borishdan qat'iy nazar, Rossiya bo'ladimi, boshqa davlatga bo'ladimi, eng asosiy tilni o'rganib olish kerak. Tilda hech bo'lmaganda shu mahalliy aholining tilini hech bo'lmaganda shu bir bazaviy o'rgan deydi. Oddiy-oddiy so'zlarni biladigan, o'zini hayoti bilan bog'liq bo'lgan hamma so'zlarni gaplashib oladigan bo'lishi kerak edi. Chunki bu yerda ko'chaga chiqadi, hujjat rasmiylashtiriladi, ish ishlaydi, ishga kirish kerak bo'ladi, mahalliy aholi bilan qanaqadir munosabat kirishadi, ijaraga xonadon oladi. Shularniki bilmagan odam qiynalib qoladi. Albatta shu rus tilini masalan kim yaxshi bilmasa tarbiyalik ko'rib, tegishli repetitorlarga yoki bir o'qituvchiga borib qo'llanib kelinsa, aytamizki, agar rus tilini bilsa, 50% migrantimizning muammosi yo'q. Ya'ni migrant o'sha biz siz yuristlarsiz, davlat yordamisiz, o'zini o'zi eplab ishni ketadi. Kimki shunaqangi qiyin ahvolga tushib qolgan bo'lsa, asosan rus tilini bilmaganlik sababli muammolar kelib chiqyapti. Albatta undan tashqari o'ziga yetib bo'lish kerak, tushunish kerak. Bu joylar biz O'zbekistonga o'xshagan bir sodda joylar emas. Soddachilik emas, endi hozir O'zbekistonda ham unaqangi sodda odamlar qolmadi-ku. Har xil shunaqangi nima deydi, firibgarlar ko'p. Hatto ish nafaqat u ish bilan bog'liq. Xonadonni joyga olishda ham firibgarlik holatlari juda ham ko'p. Yuristlar tomonidan firibgarlik holatlari juda ham ko'p. Hujjatlarni rasmiylashtirish paytida har xil firibgarlar juda ham ko'p. Shuning uchun iloji boricha rasmiy tashkilotlarga, ishonchli tashkilotlarga murojaat qilib, hujjatlarni birinchi navbatda qalbaki qilmasdan, har xil bir vositachilar tomonidan emas, to'g'ridan-to'g'ri mana hozirgi kunda to'g'ridan-to'g'ri hujjatlarni rasmiylashtirish imkoniyati bor. Patentlarni migratsiya markazlariga murojaat qilib, shulardan rasmiylashtirish kerak. Registratsiyani ham iloji boricha uyiga, xonadoniga registratsiya qo'yish berishga rozi bo'lgan odamni topish kerak. Yoki bo'lmasa hozir bitta yechim bo'lyapti mana. O'sha hostellarda yotish mumkin. Hostellarni narxi ham qimmat emas va hostelga tushganingizda bu bir yotoqxonaga yoki bir mehmonxonaga o'xshagan joy va u yerni ma'muriyati sizga registratsiya qilib berishga majbur. Ya'ni o'sha yerda yashaysiz, shu yerga registratsiya qilingan bo'ladi bepul va bu agar registratsiya qonuniy bo'lsa juda ham ko'p muammolarni oldini olingan bo'ladi. Endi ish izlashda ham albatta e'tibor bo'lish kerak. Nafaqat u biron bir joyda yozilgan ma'lumotga, balki u shu yerga borgandan keyin ishlayapti turgan shu yerdagi o'zimizdan keyin yurtdoshlar bo'lishi mumkin, ulardan so'rab surishtirish kerak, o'rganish kerak. Qanaqa bo'lyapti, qachon ishga kelgan odamlar, odamlarni aldamayaptimi, vaqtida pulini beryaptimi, yo'qmi va iloji boricha albattaki shu mehnat shartnomasini tuzishga, rasmiy ishlarni topishga harakat qilish kerak va agar shu bo'lmagan taqdirda ham shunaqangi ishlab turganlik tasdiqlovchi hujjatlarni yig'ib yurib, rasmlarga tushib, kerak bo'lsa o'sha ishxonaning rahbariyati bilan rasmlarga tushib,
videolarga olib shunaqangi narsani yig'ib borilsa yaxshi bo'ladi. Ba'zi holatlarda bo'ladiki bir ish haqi cho'zilib qoladi 15 kun 20 kun. Shu odamlar shu ish haqini tashlab ketmasligi uchun kerak bo'lsa 2 oylab, 3 oylab, ba'zilar 5-6 oylab yurganlarni ko'rganmiz. Bunaqa qilmaslik kerak. İş verişini bir 15 günden keçiktirdiğinde demek o işten keçiş gerek. Demek o iş sahanada bir nasoğlan muhut ya bir muhalevi cihattan ya ki bir borsa cihattan şu 15 gün işten vazgeçip keçiş gerek. Belki o işe yuristlerle borsa keçiş gerek. Lekin başka iş ilaç gerek. Yani 15 günden artık iş hakkını çözüldüğün teşkilattan çıkıp keçiş gerek. İşte nasıl gerek verildi. Ve iltimas lazım illa bir bar içe köp muammalar kuruluş teşkilatları böyle yaptı. Kuruluşta cüdeyen bir alan finakangi aldan parçalıklar köp. İmkon boricha odam o'z ustida ishlab, bir zamon uchun kerak bo'lgan bir mutaxassislikni kasbni egallashga harakat qilinsa, ayniqsa mana internet sohasidagi kasblar, onlayn amalga oshirishga mumkin kasblar o'rganilsa yaxshi bo'lardi. Ko'p bunga talab ko'p, yaxshi ishlar amalga oshirilib bo'ladi. Agar shu deylik qurilish sohasida bo'lsa ham, oddiy ishchi emas, iloji boricha yaxshi mutaxassis bo'lishga harakat qilib, iloji boricha mana o'quv markazlari bor. Hozir mana O'zbekiston hukumat tomonidan bepul o'qitilyapti, O'zbekistonda ham, Rossiyada ham. Shunaqangi o'quv markazlariga borib, biror bir soha bo'yicha bu elektrikmi, bu svarshikmi yoki boshqami, shu bitirib yaxshi mutaxassis bo'lib, qo'liga biror bir kasbini, malakasini tasdiqlovchi hujjatlar bilan bo'lib qolinsa, bunaqangi yaxshi ish beruvchi ishchini ish beruvchilar aldamaslikka, ish haqini vaqtini berishga harakat qilishadi. Bu ishda umuman ishda qadri bo'ladi. Ya'ni fuqarolarning o'ziga ko'p narsa bog'liq. Tilni bilishi, qonunchilikni bilishi va o'sha o'zini sohasi bo'yicha yaxshi mutaxassislik bo'lishdi. Bu narsa muvaffaqiyatga olib keladi ko'p vaqtlarda. Afsuski bizning fuqarolarimiz juda ko'pchiligi na tilni yaxshi bilmayapti. Na bir soha bo'yicha yaxshi mutaxassis emas, shu patsumni rabochi bo'lib kelgan bo'lsa, yordamchi bo'lib shu bilan ketib turganlari bor. Yillar davomida ishlab, o'zini ustida ishlamaganligi o'sha o'ziga topshirilgan vazifani yaxshi qila olmasdan, ertaga shuning orqasidan jarimalar to'lab, qaytadan to'g'rilab berib, muammolar bo'lganini ko'p ko'ramiz. Ya'ni o'zini ustida ishlash kerak. Biz o'zimizni ustimizda ishlab, yaxshi mutaxassis bo'lmasakamiz, nafaqat Rossiyada, boshqa davlatlarda ham bizga bo'lgan bizning narximiz ham past bo'ladi, bizga bo'lgan o'sha ehtiyoj, talab ham kam bo'ladi. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. Hozirgi pandemiya sharoitida umuman Rossiyani bilamiz qanchalik ahvolini. Rossiyani o'zini vaksinasi chiqqan Sputnik degani. Umuman vaksinatsiya masalasi qanaqa bizning migrantlarga nisbatan, ya'ni 65 yoshdan kattalarga, umuman talabalarga vaksinatsiyani qanday ular oladilar, muhojirlar? Shu bo'yicha bir ma'lumotlar bor sizda? Endi vaksinatsiya o'zi yaqinda boshlandi Rossiya fuqarolariga ham, ommaviy ravishda. Hozir tushunishim bo'yicha vaksina hamma yetarli emas, hatto Rossiyaning o'zining aholisi ham yetarli emas. Rossiyadagi o'sha shu bilan shug'ullanuvchi maxsus tashkilotlar rahbarining aytishi bo'yicha birinchi navbatda albatta Rossiya fuqarolari bepul ravishda emlanyapti hozirgi kunda. Migrantlar uchun alohida bir dastur, migrantlar uchun alohida bir qilinadigan narsa e'lon qilingani yo'q. Hozir masalan men bilgan biron bir mehnat muhojiri bunaqa emlanganligini ham bilganimiz yo'q. Bu narsani biz o'rganib chiqdik. Hozirgi kunda ba'zi bir shunaqangi xususiy tibbiy tashkilotlar tomonidan, muassasalar tomonidan pul evaziga shunaqa vaksina qilinyapti. O'sha Sputnik 1 qilinyapti degani ko'rdik. 2.5 rubldan boshlab 15 ming rublgacha kecha men o'qib ko'rdim. Ya'ni qilinyapti degan joylari bor. Endi mehnat muhojirlariga agar Rossiya временное проживание deydi, vid na jitelstvo deydi, ya'ni oddiy patent bilan ishlab turgan emas, Rossiyada vaqtincha yashash huquqiga bo'lgan, Rossiyada doimiy yashash huquqiga bo'lgan mehnat muhojirlarini shu OMS degan shunaqa strahovkasi bor, ya'ni o'sha tibbiy sug'urtasi bor. Rossiya fuqarolari qanday bo'lsa shunaqa sug'urta olish huquqiga bo'ladi va aynan shunaqangi sug'urta olish sug'urtasi bor chet el fuqarolariga hozirgi kunda shu davlat tibbiy muassasalarida bepul shunaqangi vaksina olish imkoniyati bor ekan. Qolgan mehnat muhojirlari faqatgina shu o'zini puliga, ya'ni xususiy tibbiy muassasalardan olish mumkin. Ular ham ko'p emas soni. Masalan, Moskvada bor, boshqa regionlarda bormi yo'qmi bilganimiz yo'q. Ko'p emas. Hozirgi kunda hali hech kim bunaqangi bir dastur muhojirlariga bir vaksina qilish haqida gapirgan ham yo'q, bu narsa ko'tarilgan ham yo'q. Meni fikrimcha migrantlar o'zi ham bu haqida hali bosh fikrlashgani yo'q meni fikrimcha. Endi bo'lib qolsa kerak, chunki mana bu yil ko'ryapsiz, yana 3-chi, agar 3-chi to'lqinmi, 2-chi to'lqinmi boshlanyapti. Bu narsani ham bir aktuallashtirib boradi lolalar. Umid qilamizki, Rossiya hukumati bu muhojirlar Rossiya jamiyatining bir qismi sifatida
ertaga ular kasallab qolsa boshqalarga yuqish ehtimoli bor. Shuning uchun ularga ham shunaqa imkon yaratiladi degan umid qilamiz. Sizni kanalingiz kuzatib boryapmiz. Avia reyslar, avia chiptalar haqida ma'lumot berib boryapsiz. Bu ma'lumotlar qanchalik darajada ishonchli? Umuman olingan ma'lumotlarni qayerdan olyapsizlar? Mana shu haqida bir fikringizni bilmoqchi edik. Avia chiptalar, avia reyslar haqida. O'zim umuman olganda bizni bir narsaga e'tibor bergan bo'lsangiz kerak, bizni portalimiz o'sha davlat tashkilotlari berolmagan, qaytadir umuman bera aytolmaydigan gaplar yoki o'sha tezkorlik bilan berilishi kerak bo'lgan ma'lumotlarni berolmaganda biz berib boryapmiz. Shuning uchun ham mana oxirgi paytlarda portalimizda ham auditoriyasi kengayib boryapti. Sababi haqiqatdan ham shu informatsion golod deydi odamlarda hozirgi kunda boshqa aylanib qolgan bir tashvishga tushib qolgan paytda bunaqangi o'zgarishlar yo'l ochildi, yopildi, hujjatlar bilan bog'liq muammolar, mana prezident qaroriga shunga o'xshagan masalalarda tushuntiradigan tashkilot o'zi yo'q. Ya'ni oddiy dehqoncha qilib aytamiz deymiz, oddiy odam tushunishi mumkin bo'lgan qonun tilida emas, oddiy odam tushunadigan tilda tushuntiradigan manbalar juda ham kam. Biz shunga harakat qilamiz. Iloji boricha shu amaliyotda ishlab turgan rasmiy organlar, rasmiy hujjatlarni ma'lumotlarni olamiz. Amaliyoti qanday bo'lyapti olamiz, shularni bir birlashtirib, o'sha xususiy tadbirkorlik vakillari bilan gaplashib, vaziyatni o'rganib, hozirgi kunda bor vaziyatni tushunishga harakat qilamiz. Avia biletlar haqida ham iloji boricha birinchilardan bo'lib tushuntirishga harakat qilyapmiz. O'sha birinchi navbatda hukumat tomonidan chiqarilgan qarorlarni o'rganyapmiz. O'sha avia kompaniyalarni o'zlariga bir murojaat qilib, telefon qilib, ulardan bir tushuncha olishga harakat qilyapmiz. Va bevosita shu bilan shug'ullanib turgan avia kassalar shu tadbirkorlik vakillar, tadbirkorlar bilan gaplashib, amaldagi vaziyatdan kelib chiqib, mana ma'lumot berishga harakat qilyapmiz. Mana kecha bitta bir foydali post qo'ydik, ya'ni hozir biz bilamizki, O'zbekiston fuqarolari nafaqat O'zbekistondan, balki 3-chi davlat, Rossiya bilan chegarasi ochiq davlat 3-chi davlat bilan ham borsa bo'ladi samolyotda. Shunga ko'rib biz işte Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston, O'zbekistondan shu 5 davlatda muntazam reyslarni ro'yxatlarini qaysi kunlari qaysi raqamdagi reys uchadi, ya'ni o'sha reyslarda O'zbekiston fuqarolari ham borib, hech qanaqangi asosiy Rossiya kirishlari mumkin. Shunga o'xshagan foydali ma'lumotlarni yig'ib, jamlab qo'yib borishga harakat qilyapmiz. Biz qo'ygan ma'lumotlarimiz hammasi yolg'on emas, ya'ni jiddiy, rasmiy deb aytsa bo'ladigan, amalda ishlab turgan, tekshirib ko'rilgan, hammasi tekshirilgan ma'lumotlar, odamlar shundan foydalanishyapti. Albatta ma'lumot juda ham kam, juda qiyin bo'lyapti. Ayniqsa mana shu transport vazirligi, avia kompaniyalar, chegara xizmatlari va Rossiya programma sub'ekti ko'p savollarga bir odamlar tushunadigan qilib tushuntirishlar berishlari kam. Faqatgina mana hozirgi kunda bir ajratib turibdi-gani, mana Tojikistondagi Rossiya elchixonasi baraka topsin, juda ham yaxshi foydali qilib ma'lumotlar berib borishib, odamlarga foydali qildi. O'zbekistondagi Rossiya elchixonasi ham bir marta berdi, kamroq bo'lsa ular ham berishyapti. Aslida bizning elchixonalarimiz, migratsiya agentligi, O'zbekiston elchixonasi, chegara xizmati, transport vazirligi, shunga o'xshagan holatlar, mana O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi, shular ham tez-tez shunaqangi foydali ma'lumot berib tursa bo'lardi. Chunki mana biz yaqinda jurnalistlar bilan gaplashdik, rasmiy ma'lumotlar, rasmiy sharh olishda juda katta muammolar bor. Oddiy bitta misol aytaman. Rossiya hukumatining o'sha buyrug'iga ko'ra Rossiya bilan chegarasi ochiq, ya'ni avia sapshining ochiq davlatlar ro'yxati bor. 1 apreldan boshlab u ro'yxatga O'zbekiston bilan Tojikiston ham kirgan va u yerda hech qayerda reyslarni charter reysga yoki muntazam reysga bo'lmagan. Ya'ni umuman kelish mumkin deb aytilgan. Lekin amaliyotda shunday bo'lyaptiki, faqatgina shu bir hafta 2-2 yoki davlatga qarab ko'proq bo'lsa ham 5 ta 6 ta muntazam reysda hech qanaqangi asossiz borishyapti. Boshqa tadbirkorlar tomonidan tashkillangan ko'plab charter reyslarda Rossiya kirishga o'sha Rossiya kirishi mumkin bo'lmagan davlatga o'xshab turib asos talab qilinyapti. Aslida bu narsa noqonuniy, chunki bu hukumatning qarorida bu haqida gap so'z yo'q. Men aynan shu masala bo'yicha men bir qancha jurnalistlarga ham iltimos qildim, shuni bilib beringlar iltimos deb. Rossiya chegara xizmati shu haqida bir ma'lumot bersa bo'ladi. O'zbekiston hukumati ham bu bo'yicha bir qo'shimcha savol berib, tushunarli bir ma'lumot olsa bo'lardiki, hop, nima asosida charter reyslarga qaysi hujjat asosida asos talab qilinyapti deyishga. Chunki hech qanaqangi men yurist sifatida huquqiy asos ko'rmayapmiz. Hukumat qarorida bu narsa aytilmagan. Agar hukumat qarorida aytilgan bo'lsa ediki, faqatgina doim muntazam reyslarda kelishlari mumkin desa boshqa masala edi. Lekin u narsa aytilmagan bu narsa va bu narsa juda ham ko'plab fuqarolarimizni muammolarini hal qilgan bo'lardi. Bunda misol oladigan bo'lsak, Qirg'izistonga Qirg'izistondan 90 ta reys bor ekan bir haftada.
Şundan fakat yine yetitası mutazamlıyız. Yani tasavvuk edin, eğer de Uzbekistan hükümeti şu nasıl anlaştırıp çatır reislerde üç imkanatını olup birse, yetitar reisi üç hayırdayı, 90 reisi üç hayırdı. Uzbekistan'da hem hazır ödeşmezsem 30 kırıdan artık daimi öşakangi çatır reisler koyuyordu her hafta. Lekin fakat kan iki tane şuna kangi mutazam reis var. Şunun için hem mutazam reislerge bugün ihtiyacı diyeyim katta, nahlar diyeyim kımmat, odamlar hammas şunge bir şundan narazı. Hükümet tamamından bu nahlar çüşülüş bu ülke bir an bir işgilim yani kurganımız yok. O düşündü hem bana pandemiye bir yıldan aşık adamlar kinalar kutlamazdan yürüyen payette 1000 dolar, 1200 dolardan bile satıp alıp geliş masalası yüzeyen kıyın ağır. Şu nasıl etibar verilirse, şuna kanka savalları cevap top bilirse yaş bulardı. Hatta ki bazı halatlarda, o şu, bazı amaldarla bile yaklaşken izle, katta katta şu migrantlarda muamela bile şunlarla taşıladığı vakiller bile yaklaşken izleyem, onlar vaziyatını düşünmesi gibi. Yani şimdi zaten duyguyan muamelar bağlıgını düşünmesi gibi kuramız. Yani onların şu vaziyattan uzaklığı, haktan uzaklığını kurup hayran kalamız. Sebebi kandidur, bana şu savallar onlar kurtarış gerek, onlar biliş gerek, onlar bir vasıta işte şey yaptı. Lekin şu savallar, şu muammalar borligini negadir ularning hayollari kelmayapti. Shunaqa masala, ya'ni iltimos qilardikki, shunaqangi odamlarimizning muammolariga e'tibor berilsa, ya'ni o'zini qarindoshi, o'zini farzandi qanday shunaqangi muammoga tushib turgan bo'lsa, deb tasavvur qilib, shunaqangi bir